Azon UZ bosh muharriri diniy qo'mitadan bo'lgan bosim va haqoratga norozilik sifatida ishdan bo'shash haqida ariza yozdi. Telefon qilib juda ham qattiq haqoratlar qildi, shaxsiyatiga tekkan, tilga olib bo'lmaydigan so'zlar bilan. Din ishlari bo'yicha qo'mita esa tahririyatga bosim bo'lganligini rad qilmoqda. Ammo Azon UZ qo'llarida haqorat va tahdidga to'la audio yozuv borligini aytmoqda. Buni tasdiqlash maqsadida men buni aytganman. Prezident Shavkat Mirziyoyev Rishtonda jurnalistlarga qo'rqmaslik kerakligi va ularning ortida prezident turganligini ta'kidladi. Adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar. Nima aytsangiz, orqalaringizdan prezident bor. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi davlat idorasini bosim o'tkazmaslikka chaqirdi. Oldinroq bu tashkilotning o'zi jurnalistlarga bosim o'tkazganligidan shikoyat bo'lgandi. Azon UZ sayti bosh muharriri Abdulaziz Raimov Facebook'dagi sahifasi orqali diniy ishlar bo'yicha qo'mita raisining o'rinbosari Dilshod Eshnayev sayt muassisi ijtimoiy tarmoqlarda Mubashshir Ahmad sifatida tanilgan Alisher Tursunovga qo'ng'iroq qilib, ikki maqolani olib tashlashni talab qilganini ma'lum qildi. Raimovning yozishicha Dilshod Eshnayev suhbat davomida Mubashshir Ahmadni qattiq haqorat va tahdid qilgan. Telefon qilib juda ham qattiq haqoratlar qildi, shaxsiyatiga tekkan, tilga olib bo'lmaydigan so'zlar bilan. Yoshi ham juda yosh yigit. Keyin bu kishi kelib ikkita maqolani olib tashlashdi, aytdilar, vaziyatni aytib shunaqa bo'ldi dedilar. Raimovning aytishicha gap Qorilar mahallasi prezidentining taklifi ahli ilmlarini to'lqinlantirib yubordi va Shavkat Mirziyoyev diniy sohada qanday erkinliklarni qaytardi nomli maqolalar haqida bormoqda. Abdulaziz Raimov 1.5 yildan beri Azon UZ sayti bosh muharriri sifatida ishlab kelayotganini aytdi. Gap shundaki, bizda olib tashlangan maqolalar boshqa saytlarda e'lon qilingan bo'lsa, ularda olib tashlanmaydi. Azon UZ muharririning bildirishicha, bundan oldin saytda chiqqan boshqa davlatlarga oid maqolalarni ham olib tashlash talablari bo'lgan. Hodisaga zudlik bilan prezident huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi munosabat bildirdi. Davlat idoralari va jurnalistlar o'rtasidagi bahsli masalalar imkon qadar o'zaro kelishuv, agarda buning iloji topilmasa, huquqiy me'yorlardagi tartiblar asosida hal etilishi maqsadga muvofiqdir, deyiladi bayonotda. Agentlik davlat idoralarini jurnalistlarga nisbatan bosim o'tkazmaslik, tahririyat xodimlarini esa jurnalistlik odob-axloq qoidalariga amal qilishini so'ragan. Din ishlari bo'yicha qo'mita matbuot xizmati rasmiy bayonotda Azon UZ'ga bosim bo'lganligini qat'iyan rad qildi. Qo'mita diniy mazmundagi material tayyorlashda tavsiya berishi mumkinligini, ammo olib tashlash vakolati yo'qligini ma'lum qildi. Qaysidir saytdan qandaydir ma'lumotni oldirib tashlash yoki olib tashlashga majbur qilish vakolatiga ega emas. Shunga ko'ra Azon UZ saytida e'lon qilingan muayyan maqolalarni oldirib tashlash bo'yicha qo'mita rahbariyati tomonidan hech qanday topshiriq bo'lmaganini qat'iy ma'lum qilamiz, deyiladi bayonotda. Biroq Azon UZ sayti muassisi Mubashshir Ahmad bayonotdan so'ng video murojaat qilib, qo'mita bayonotining yolg'onligini ma'lum qildi va unga nisbatan bosimlar bo'lganligini tasdiqladi. Ya'ni o'sha kishi yozgandagi gaplarni tasdiqlash maqsadida men buni aytganman. Munosabatda o'sha diniy qo'mita munosabatda shu jihatiga to'xtalmasdan ketilganligi uchun men bu munosabatda hozirgi onlayn chiqishimni qildim. O'zi sog'lig'im va mazasi yaxshi bo'lmaganligi uchun hozir ham uyda davolanayotgan edim. Shundan so'ng Azon UZ sayti rasmiy munosabatida Dilshod Eshnayev tomonidan Mubashshir Ahmadga haqorat va tahdid bo'lganligini hamda o'zlarida ushbu suhbatning audio yozuvi borligini yozdi. Dilshod Eshnayev Mubashshir Ahmad domlaga Azon UZ portali va boshqa Mubashshir Ahmadga aloqador bo'lmagan axborot resurslarida e'lon qilingan maqolalar yuzasidan haqoratli so'zlar bilan tahdid qilgan. Telefon suhbati yozib olingan, deyiladi unda. Sayt ma'muriyati din ishlari bo'yicha qo'mitadan rais o'rinbosari Dilshod Eshnayev harakatlariga baho berishlarini va bu haqda jamoatchilikni xabardor qilishlarini so'ragan. Bosh muharrir Abdulaziz Raimovning ishdan bo'shash haqida yozgan arizasi qanoatlantirilmagan. BBC Azon UZ bosh muharriridan muassis diniy ishlar qo'mitasi raisi o'rinbosariga talablarini bajarmayman desa qanday yo'llar bilan bosim o'tkazishi mumkinligini so'radi. Uning aytishicha muassis Mubashshir Ahmad sayt ishidan tashqari diniy mavzuda kitob chiqarish bilan ham shug'ullanadi. Mening fikrimcha diniy
kitoblar chiqarishadi. Bunga diniy qo'mita ruxsat berish kerak. Balkim shu bilan bog'liqdir bu savolingizga. Menda aniq javob yo'q, lekin taxmin qilamanki, shu kitoblari nima deydi, bosilishi bilan bog'liq bo'lsa kerak yoki qaysidir yo'llar bilan saytni yopishib qo'yishi mumkin. Qanaqadir bir balkim masalan bosim uyushtirib yo qaysidir tomondan bir tekshirishlar o'tkazib, bir moliyaviy kamchiliklar topilishi mumkin. Kamchiliksiz joyda ishni o'zi yo'q aslida. BBC rasmiy bayonotida ommaviy axborot vositalari bilan doimiy ravishda hamkorlikda faoliyat olib borayotganini ta'kidlagan din ishlari bo'yicha qo'mita bilan 2 kundan beri bog'lana olmadi. Qo'mita raisining o'rinbosari Dilshod Eshnayev 2019-yilning sentyabr oyida ushbu lavozimni egallagan. Kun.uz'ning yozishicha Eshnayev bungacha davlat xavfsizlik xizmati tizimida ishlagan. 2018-yil prezident farmoniga ko'ra sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan. Dilshod Eshnayev bu vazifada ishlab ketgan kasbdoshi Nurimon Abdulhasandan farqli ravishda jamoatchilikka ko'rinish bermaydi. Shovshuvlar manzarasida Rishtonda jurnalistlar o'ngida gapirgan Shavkat Mirziyoyev ularga qo'rqmaslikni, ortida prezident turganini aytgan. Men sizlardan bitta narsani iltimos qilmoqchimanki, izlanishga erinmanglar. Adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar. Nimaga desangiz, orqalaringda prezident bor, u zamonlar o'tib bo'ldi. Endi orqaga yo'l yo'q. Faqat adolat, adolat, faqat haqiqat. Qancha ko'p haqiqatni yetkaz olsak, shuncha ko'p manfaat bo'ladi. To'g'ri, bugun kimdir sizlarni yomon ko'radi. Lekin shu yozgan, shu aytgan narsalaringiz bo'yicha yoqmagan rahbarlar baribir borib to'g'rilaydi shuni. Baribir borib shu yerda adolat mezoni u degani hozirgi qabul qilgan hamma islohotlarimizni murojaatnomadagi hamma aytgan gaplar rost ekan-ku, qilsa bo'lar ekan-ku degan ibora paydo bo'ladi. Davlat idoralari tomonidan jurnalistlarning faoliyatiga aralashuv va bosim o'tkazish O'zbekistonda yangilik emas. O'tgan yilning noyabr oyi so'ngida O'zbekistondagi yirik internet nashrlari Prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi rahbari bosim o'tkazayotganini aytib chiqishdi. O'tayotgan haftada bunday bosimlar O'zbekistonda akkreditatsiyadan o'tgan xorij jurnalistiga nisbatan Tashqi ishlar vazirligi tomonidan bo'lganligi ma'lum bo'ldi. O'zbekistonda Al Jazeera, Guardian kabi nashrlarga ishlagan jurnalist Agneshka Pikulitska-Vilcheska o'zini Rustam deb tanishtirgan Tashqi ishlar vazirligi xodimi jurnalistdan ijobiy maqolalar yozishni so'raganini aytdi. Tashqi ishlar vazirligi polshalik jurnalist qizga tegajoqlik qilgan xodimini ishdan bo'shatganini ma'lum qilib, xorijlik jurnalistdan rasman uzr so'radi.